erkaklarga, yigitlarga qaramang, ularga qo'yib bersa-chi, yig'lasa ham, ushlab desa ham, o'ptir desa ham, rashkizi keltirsa, majburlasa ham darrov qo'liga berolman. Erkak kishi shunaqa bo'ladi, doim требовательный. Uylanmasam uylanaman deb ushlagisi keladi, o'pkisi keladi. Bu degani u 100% garantiya degani emas. Qanchalik o'zingiz unga topshiraversangiz, shunchalik u sizdan kelajakda yiroqlashib ketaveradi. Ochilmagan g'unchay bo'lib, salafanga o'ralgan konfet, shokolad ochilmasa yegin kelaveradi. Ishtahang ochilaveradi. Bir ikki marotaba ochib yegandan keyin har qanaqangi shirinlikka ko'ngil tusamay qolishi mumkin. Shuning uchun ogoh bo'ling. Ayol kishi erkak kishi bilan muloqot qilganini uni olib buni qo'yib, uni olib buni qo'yib, xuddi paypoq almashtirganday qilaversa ham, uni tanasi erkak soda bo'lib ketadi. Uni husni chiroyi yo'qolib boraveradi. Ayol qiz, qiz bolalar ayniqsa qancha ko'p o'zini yigitlarga taqdim qilaversa, qo'lma-qo'l bo'laversa, qo'pol bo'lsa ham tushuntirib aytaman. U yigitni qo'ynidan chiqib, bu yigitga, bu yigitni qo'ynidan chiqib, u yigitga uraversa, uni husni jamoli qolmaydi. Tabiiy latofatini, yuzini nurini ketkazib qo'yadi. Aynan jinsiy aloqada o'zini tuqqa etish shart emas. Shunchaki, har bir yigit bilan gaplashgan paytda bittasiga qo'lini ushlatsa, bittasiga belini ushlatsa, bittasiga yuzini o'ptirsa, bu guldek. Ko'pchilik hidlab tashlagandan keyin u shirasi ketgan pochoqday bo'lib qoladi. Shuning uchun husn jamolingizni qizlikdan, ayollikdan, yoshlikdan yo'qolmasligini istasangiz, har kimga ham o'zingizni tanangizni tuhfa qilavermang. Har qanaqa yigitga ham ishonib darrov ol deb o'zingizni podarka qilavermang. Ota-onangizni siz qanchalik avaylab asrab o'stirgan ko'zlarini oqu qorasiz. Sargina bitta gul bilan yoki ikkita shirin so'z smayligi bilan yoki u bu ayiqcha podarkasi bilan sizni svidaniyaga chaqirib, qizlik iforingizni mazali-mazali shu husni jamolingizni har qanaqangi bir chala-chulpa hali belida hunari yo'q bo'lgan yigitlar so'raversa, siz ertaga turmush qurishingiz bor, siz ertaga ona bo'laringiz bor, oladimi u sizga, oladimi u sizni, uylanadimi, xudo biladi. Iloji boricha maksimalni shu to'ygacha o'zingizni chinacha barmog'ingizni ham ushlatmang qizlar. Men ko'p bilaman, ko'cha-ko'yda biz erkaklarga tabiiy bir hissiyot berilgan shunaqa narsa. Yeb-yeb qolingan, ushlab-ushlab ketilgan ko'p qizlari bilsa bo'ladi-da. Shuning uchun juda ehtiyotkor bo'ling. Bu yerda hozir men nimani xohlamoqdaman? Sizlari qizlik iforingiz, husni jamolingiz u ona bo'lgancha, ona bo'lib bir necha farzandlarni tuqqaningizcha, egangizga borganingizcha yedirilib qolmang demoqchiman-da. Mana uje tarbiyali ayollar hammasi juda yaxshi tushunib oldi. Shu o'rinda misol tariqasida mana tungi kapalak hozir chiqib ketgan ku Instagramlarda o'ynab yotgan, o'zini sotib, fahsh bilan shug'ullanib, tanasini sotib, pullab tirikchilik qiladigan qizlar bor. Shularga bir qarasangiz, daje ulari farishtasi ham qochib ketganda. Ularning bir husn jamoli yo'q, nuri yo'q yuzida, iffati yo'q. Ularning kelajagi yo'q. Qaysidir birov narkotik dozadan o'lib ketadi, qaysidir birov bundan alkash bo'lib o'zini o'zi gum qovaradi. Oxiri yo'q. Hech bir e'tibor berib qaraganmisiz, shunaqa bir yakuni yaxshilik bilan tugagan birorta bir faqish insonni o'zi yo'q. Ana shu tomonlarini men chuqurroq eslatdim. Bu tibbiy tomonlama ham sizlarni so'lishingizga sabab bo'ladi. Azizlar, xabaringiz bor, doktor Ischanovning mobil ilova butun tibbiyotning barcha sohasidan o'ziga ma'lumotlarni qamrab olgan kitobi chiqqan. Ushbu kitobni ichidan misol uchun mana hozir eslatib o'taman. Turli-tuman retseptlar, qanday kapelnitsa qaysi a'zolarga, qaysi ukollar qanday aralashtirib olinadi, barchasi haqida informatsiya ma'lumotlar joylangan, xususan og'riq holatlarida yordam berishlar yoki boshqa bir vaziyatlarda har qanday o'zingizga tibbiy yechim topish uchun ma'lumotlarni topishingiz mumkin. Misol uchun mana gemoglobinni qanday ko'tarish, qonga tegishli ma'lumotlar, bafirja kasallik haqida sabablari, belgilari, nima qilish kerak, qayerga uchrashish kerak, qanday dorilar bilan asli davolanadi yoki misol uchun mana qon quyuqlashganda qanday choralar ko'rinadi, ginekologik kasalliklar, urologik kasalliklar, jinsiy muammolar barchasiga sizga o't uydo yo'l yo'riq ko'rsatadigan tayyor mobil ilova kitobimiz bor va yana bir qancha butun oilangizni salomatligiga asqotadigan informatsiyalar liqqa to'la. Bu innovatsion mobil ilova kitobimizni iPhone'larga yuklash uchun App Store saytidan, iPhone emas telefonlar yuklash uchun telefoningizda Play Market yoki Google Play saytiga kirib, o'sha joydan birinchi yordam so'zini yozib, skachat qilib olishingiz mumkin.